Assalomu alaykum, hurmatli yoshlar, aziz ustozlar va futbol ixlosmandlari. Sizlar bilan yana bitta futbol bayramida didor ko'rishganimizdan bag'oyatda xursandmiz. Men mamnuniyat ila bugungi havaskorlar futbol ligasi 2020 final bosqichining tantanali taqdirlash marosimini ochib berish uchun va bugungi g'olib va sovrindorlarimizni muborakbod etish uchun so'z va tabrik navbatini Xorazm viloyati hokimi Ermanov Farhod O'rozboyevichga beraman. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, aziz. Mana shunday bir ajoyib bol ishqibozlari bilan birga mana shu chiroyli o'yinni o'tkazgan mana sportchilarimiz, murabbiylar, qadrli ota-onalar, hurmatli futbolchi yoshlar. Mamlakatimizda muhtaram prezidentimiz tomonidan barcha sohalar kabi jismoniy tarbiya va ommaviy sportni rivojlantirish, ayniqsa futbol sport turini yanada rivojlantirish bo'yicha bir qator samarali ishlar olib borilmoqda. O'zbekiston Respublikasi prezidentining O'zbekistonda futbolni rivojlantirishni mutlaqo yangi bosqichga olib chiqish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmoni so'zimizning yaqqol timsoli bo'ladi. Futbol bo'yicha bugun yakuniga yetgan Havaskorlar futbol ligasi 2020 ikkinchi ligasiga musobaqalarda viloyatimizning barcha hududlaridan 400dan ortiq havaskor futbolchilar bir oy davomida g'aliblik uchun bahs olib borishdi. Ushbu musobaqalar orqali vahamizda futbol sport turini yanada sog'lomlashtirish, ommalashtirish, yoshlarni jismoniy yetuk va manan barkamol, vatanga sadoqat ruhida tarbiyalash, futbolga bo'lgan qiziqish va e'tiborni kuchaytirish, g'alabaga intilish, ishtiyoqlarni kamol toptirishga erishildi desak yanglishmagan bo'laman. Umid qilamizki, mazkur musobaqada g'olib bo'lgan jamoa a'zolari orasidan Jaloliddin Masharipov, Jamshid Iskandarov, Rozimboy Ahmedov, Muhammad Qadir Rahimbergenov, Umid Sultonov, Allayar Karimovlar kabi yuqori malakali futbolchilar yetishib chiqib, kelajakda xalqaro maydonlarda mamlakatimiz sharafini munosib himoya qiladilar deb ishonaman. Aziz futbolchi yoshlar, murabbiylaringiz va sizni vatan qoriga kamarbasta qilib tarbiyalagan ota-onangizga Xorazm oqli nomidan minnatdorchilik bildiraman. Futbolchilarimizga esa buyuk xorazmiylar ruhi madadkor bo'lib, Havaskorlar futbol ligasi 2020 musobaqalarining respublika final bosqichida ishtirok qilib, qadimiy va hamisha navqiron Xorazm shanini munosib himoya qilishingizga ishonaman. Yana bir marta barchangizni bugungi g'alaba bilan qutlashga ijozat bergaysiz. Rahmat. Katta rahmat, minnatdorchilik bildiramiz. Ana endi bevosita taqdirlash marosimiga o'tamiz. Hurmatli futbol ixlosmandlari, aziz yoshlar, bugungi musobaqamizda nafaqat mana shu sovrindor bo'lgan jamoalarimiz, balki barcha musobaqa ishtirokchilari taqdirlanishi rejalashtirilgan. Sababi mana shu musobaqa sabab tashkil qilingan 16 jamoa bugun mana shu futbolimizni, viloyatimiz futbolini ertangi iqtidor egalarini yetkazib beradigan bir poydevor bo'ladi desak mubolag'a bo'lmaydi. Demak, bugungi jamoalarimiz, ya'ni sovrindor bo'la olmagan jamoalarimiz ham musobaqada faol ishtirok etganligi uchun Xorazm viloyati hokimining faxriy yorliqlari va esdalik sovg'alari bilan taqdirlanadi. Yangibozor tumani jamoasi musobaqada faol ishtirok etganligi uchun viloyat hokimining faxriy yorlig'i bilan taqdirlanadi. Vohamizdagi eng kenja tuman desak mubolag'a bo'lmaydi. Tuproqqala tumani yoshlari faxriy yorlig' bilan taqdirlanadilar. Navbatdagi jamoa Xonqa tuman jamoasi taqdirlanadi. Shavot tuman jamoasi faxriy yorliq bilan taqdirlanadi. Urganch tumani jamoasi taqdirlanadi. Qo'shko'pir tuman jamoasi taqdirlanadi. Yangi Ariq tumani jamoasi faxriy yorliq va esdalik sovg'alari bilan taqdirlanadilar. Bog'ot tuman jamoasi. Gurlan tuman jamoasi.
Hazaras tumani jamoasi. Xiva tumani jamoasi. Akademiya 1 jamoasi. Demak, bugungi musobaqamizda nominatsiyalar ham e'lon qilingan. Demak, futbol bo'yicha havaskorlar futbol ligasi 2020 musobaqasida eng yaxshi hujumchi nominatsiyasi bo'yicha viloyat hokimining faxriy yorlig'i bilan Kazakov Og'abek taqdirlanadi. Qarsaklar bilan olqishlab qo'yamiz. Eng yaxshi to'purar nominatsiyasi bo'yicha Rozimbay Ahmedov taqdirlanadi. Eng yaxshi o'yinchi nominatsiyasi bo'yicha Yo'ldoshev Azamat taqdirlanadi. Oxirgi nominantimiz eng yaxshi yarim himoyachi nominatsiyasi bo'yicha Atabayev Mirjalol taqdirlanadi. Demak, asosiy hayajonli taqdirlash marosimini boshlaymiz. Mazkur musobaqada 3-chi o'rinni qo'lga kiritgan Xazarasplik yoshlarimizni shoh supamizga taklif qilamiz. Yana bir marotaba eslatib o'tamiz, g'olib va sovrindorlarimiz Xorazm viloyat hokimining faxriy yorliq diplomlari, medal va kuboklar va albatta qimmatbaho sovg'alar bilan taqdirlanadilar. G'oliblarimizni yana bir marotaba muborak qilamiz. Demak, bugungi musobaqada 2-chi o'rinni qo'lga kiritgan viloyatimizning 18 yoshgacha bo'lgan terma jamoasini shoh supamizga taklif qilamiz.
Birinci oranını kolge kırdıkken yaşlıyı cemaatı futbolçularını şahsıfamız getekliyip kalemiz. Bayramlarını, futbol müsabakalarını en yukarı seviyede teşkil kılıçta hemşe faalli kursatı geliyordukken Xorazm viloyati futbol asosiyasiyasining barcha jonkuyar jamoalarini faxriy yorliq bilan taqdirlaymiz. Bayram bilan muborakbod qilamiz shu o'rinda mana shu musobaqalarga bosh qo'shayotgan Xorazm viloyati hokimi hurmatli Ermanov Farhod O'rozboyevichga barcha yoshlar nomidan barcha sport ixlosmandlari futbol ixlosmandlari nomidan minnatdorchilik bildiramiz. Hamisha mana shunday katta sport bayramlariga bosh qo'yurmoqni Alloh barchamizga muyassar qilsin. G'olib va sovrindorlarimizga g'alaba yana bir bora muborak bo'lsin aziz yoshlar.